Jinoyatchi uchun zamon va makon degan tushunchalar begona. U faqat o'z manfaati yo'lida harakatlanadi. Navbatdagi lafamiz qahramoni ham pandemiya davri bo'lishiga qaramasdan qimorxona tashkil qilishdek katta jinoyatga qo'l urib xatoga yo'l qo'ydi. Muxbirimiz voqea joyidan xabar beradi. Mehnat qilib topilgan pulni bir onda boy berish yoki oson yo'l bilan bir onda boyib ketish ilinjida boshlangan o'yin yakuniga yetmay qoldi. Mana shunday qimorga ruju qo'yganlar kelgusida pul achchig'i jon achchig'i qabilida ish tutib, yana bir jinoyatga qo'l urmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. 1963-yilda Namangan shahrida tug'ilgan fuqaro yashash xonadonida qimorxona tashkil etib kelayotganligi bo'yicha olingan ma'lumotga asosan uning xonadoni xolislar ishtirokida tekshirilganida ushbu fuqaro jami 9 nafar o'ziga tanish bo'lgan shaxslarga qimor o'ynashlari uchun sharoit yaratib berganligi aniqlandi hamda voqea joyidan jami 34 million 867 ming so'm pul, 1120 AQSh dollari va uy egasi uchun ajratilgan 340 ming so'm miqdordagi pullarni ashyoviy dalil sifatida olinib, mazkur holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 4-sonli ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 208-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 5 nafar farzandning otasi, bir necha nabiralarning bobosi bo'lgan ushbu inson yoshlarga pand nasihat berish yoshida bo'la turib, dinimizda ham, qonunimizda ham qattiq taqiqlangan bunday ishga qo'l urishiga nima sabab bo'lishi mumkin? Boshqalarimiz aka-ukalar, qimorni boshlab ketdik. O'zimiz bilan o'zaroq qilib o'tirganda kelib bo'lishdi. Jinoyatning kattasi ham, kichigi ham, uni bilib yoki bilmay qilish ham baribir jinoyat sanaladi. Qonun ustuvor mamlakatda esa jinoyatlar jazosiz qolmaydi. Ushbu insonlar qimorga tikilgan pullarni ahli oilasiga sarflaganida edi, balki bugun bu qadar pushaymonli ahvolda o'tirishmagan bo'lardi. Nazira Olimjonova, Alisher Muhammadxonov, Zo'rta va kanali uchun maxsus.